Navbatdagi haydovchi ham Samarqand shahridan bo'lib, uning olgan videolari ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan ushbu avtomashina egasi aniqlanganida haydovchi Matiz avtomashinasiga Malibu rusumli avtomashinaga berilgan davlat raqamini qadab harakatlanganligi ma'lum bo'ldi. Suzay buni o'ldi, mashin to'xtagan edi, yechib bunga qo'yib, shu yerdan unda aylandim mashin bilan, bu bilan. Malibu nomerini shunga taqib, shu yerdan aylandim. O'natishlar nima uchun qoraytirib yurdingiz? Bitta shunday endi qo'ydik-da. Ha, xato qo'ydik-da, endi rasmiyati yo'q, hali olaman deb qilgan edim. Davlat raqam belgisi qaysi avtomashinaga tegishli? Malibu'da. Malibu avtomashinasi kimniki? Meniki. O'zingizniki, ikkita avtomashina ham o'zingizniki. Nima uchun davlat raqam belgisini sizga o'zgartirish kiritgansiz? Ko'rib turibdi. Yon chetlariga qora chiziqlari bo'lish kerak, sizda davlat raqam belgisiga qora chiziqlari yo'q. Bu holatga qanaqa baho berasiz? Nima yopishtirgansiz davlat raqam belgisiga? Naklayka. Naklayka, qanaqa naklayka? Shu qora naklayka. Sizni vakolatingizga kiradimi shu davlat raqam belgisiga naklayka yopishtirish? Yo'q. Masalan, buni holat yuzaga keldi. Endi xato qilib qo'ydik-da. Uzr so'raymiz, boshqa qaytarilmaydi dedi. Qayta-qayta kechirim so'rab, o'zini oqlamoqchi bo'lgan haydovchi bir nechta huquqbuzarliklarni sodir etganligini tan oldi. Unga nisbatan tegishli tartibda chora ko'riladi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan Matiz rusumli avtomashinasiga o'zboshimchalik bilan Matiz avtomashinasining haydovchisi Malibu avtomashinasiga tegishli bo'lgan 30P123TA davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan taqib olib, ko'chada boshqarib yurganligi hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ruxsatsiz transport vositasini oynalarini o'zboshimchalik bilan qoraytirib yurganligi ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketganligi sababli transport vositasi aniqlanib, transport vositasini haydovchisiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha jarima maydonchasiga olib kelib qo'yildi. Bugun eng katta mardlik, jasorat va ibrat uyda qolib, oilasi, yaqinlari, atrofdagilarini sog'lig'ini saqlashga hissa qo'shishdir. Bachkana qiliqlar sog'lom fikrlaydigan, qonunni ustun biladigan odamlarning nafsoniyatiga tegadigan bunday harakatlar uchun jazo muqarrar.